Assalamu alaikum aziz muhlislerimiz. Kurtulmazlık mana Roland ye ayetta. Yangi karotka mana doholisi Samarqanddan Bahodir akamiz. Mana Bahodir akam o'zlari kela olmadilar, mana programma qildik. Doholisi mana programma qilib karotkasiga joylab. Doholisi Abdug'ofurjon menga dastavka qilib bering dedilar. Xudo xolisi mana bugun dastavka qilib yuboramiz. Bahodir aka Toshkentdan alangali salom akajon. Mana instrumentingizni men ochib yangi korobka programmasini qildim. Bemalol o'zingiz kutib olasiz Samarqandda, xudo xolisi. Bemalol mazza qilib ishlatib, yaxshi kundagi ishlating akajon, Bahodir aka. Omon bo'ling akajon, mana xudo xolisa buni yopib dastavka qilib jo'natib yuboramiz. Mana bunisi esa bunisi Qozog'istonga inshaalloh xudo xolisi Qozog'istonga ketadi bular. Jahongir akam degan mana yaxshi bir akam, gilirdi birga o'qiganmiz, bir qadrdon akam mana Jahongir akam. Jahongir aka, akajon mana nima deydan u Davron akamiz Turkistondan. Davron akamizga Jahongir akam dastavka qilib yuboryaptilar. Xudo xolisa o'zlari Davron akam kutib oladilar. Xudo xolisa mana yaxshi kundagi ishlating Davron aka. Jahongir aka siz ham salomat bo'ling akajon. Qadrdonlik, do'stlik hech qachon tark etmasin. Yaxshi kunlarda inshaalloh xudo xolisa ko'rishib yurishni Alloh taolo nasib qilsin. Mana xudo xolisa Turkistonga jo'natamiz bu instrumentlarni, bu Samarqandga ketadi. Inshaalloh xudo xolisa yaxshi kunlarda ko'rishib yurishlik Alloh taolo nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar salomat bo'linglar.